Ulug'bek aka, jang qachon endi? Jang, xudo xohlasa, biz ham shu jangni kutib o'tiribmiz, ukam. Bizga jang berganda o'zimiz bilardik, Kamilni qaytib oxirgi jangi mana shu bo'lardi. Uni so'nggi jangi. Afsuski, qo'rqyaptimi Kamil? Videolarimni ko'rgan, вызов tashlaganman, qabul qilmayapti ham, ответ ham qaytarmayapti. Xudo xohlasa, yutasiz. Ha, xudo xohlasa, yutamiz. To'g'ri. To'g'ri, qo'rqoqlarni olib chiqib, setkada uravermay, Kamil bizga ham вызов tashlab, bir jang qilaylik sen bilan ham chiroyli. Kamilni yutdi, Yononi yutding, Saturnni yutding, Taysonni yutding. Tayson bilan Saturnga endi ularni joyi o'zi serikda. Masxarabozlik qilish kerak. Qandaydir ular setkaga jangga kiryapti. Odilxonni yutding. Senga Odilxon emasman, Saturn emasman, Tayson emasman. Sen men bilan jang qilgan kuning seni oxirgi janging bo'ladi. Давай, aqling yetsa, adin-madin jangda setkada hal qilib olamiz. Bitta bitta aqling yetadimi? Любой время men tayyorman. Sulton, jangni tezlashtirib beringlar menga. Jang kerak menga. Kamilni kallasini uzib tashlayman, boshqa gap yo'q. Saturnga ham, Taysonga ham, Odilxonga ham qaytib вызов tashlamaydi. Men bilan urushgan oxirgi jangi bo'ladi. Gapim gap. Gapirdim, действо qildim, ustidan chiqaman. Omad hammaga.